Fransuz tilidan A2 daraja darslari. Bonjour, monsieur président. Quels sont vos projets pour l'avenir? J'espère que c'est obtenir le diplôme d'ALF ou bien DELF, oui, et partir un jour en France pour faire vos études. Alors, pour ça, vous avez besoin de notre thème d'aujourd'hui, c'est futur simple. Assalomu alaykum aziz fransuz tili ixlosmandlari. Bugungi mavzuyimiz siz uchun menimcha juda ham muhim, chunki kelajakda siz nima qilmoqchisiz? Shu haqida gapirish uchun siz albatta futur simple zamonini yaxshilab yodlab olishingiz kerak. Qani, boshladik. D'accord. Tout d'abord, bien sûr, on va parler de signification de ce temps. Oui? Albatta, har doim eng muhimi bu nima? Biz o'sha zamonni asl mazmunni qaysi holatda buni ishlata olamiz? Shunga javob berishimiz kerak. Le futur simple exprime une action future. Dimanche, j'irai le voir et nous en reparlerons. Ya'ni futur simple albatta kelgusi zamon bo'lgani uchun kelajakda o'sha harakatni bildirar ekan, action future. Mana masalan, dimanche, j'irai le voir. Yakshanba kuni men uni ko'rishga boraman, ya'ni boradi hali kelgusida. Et nous en reparlerons. Va biz bu haqida yana qayta gaplashamiz. Bu ham ikkala harakat ham bizda futur simple deb berilgan, ya'ni ikkalasi ham kelgusi zamonga taalluqli. Deuxième signification, le futur simple à la deuxième personne du singulier et du pluriel peut s'employer à la place de l'impératif pour exprimer un ordre ou une prière. Mana masalan, ikkinchi ma'nosi nima ekan? Futur simpleni agar siz deuxième personne du singulier ou bien du pluriel, ya'ni birlik yoki ko'plikda ikkinchi shaxsda ishlatsangiz, ya'ni tu yoki vous shaklida, unda u bizda impératif, ya'ni buyruq ma'nosini ham berar ekan. Après le déjeuner, tu iras chez Gilberte et tu lui diras de venir me voir. Demak, shu ovqatdan keyin, tushlikdan keyin sen borasan Gilbertnikiga va unga aytasan menga kelishni, ya'ni bu yerda buyruq ma'nosida ishlatilib kelyapti. D'accord. Ici, on parle sur la formation. Demak, endi hozir yasalishni, formation haqida gapiramiz. Siz d'abord biz sizlar bilan futur immédiat zamonni o'rgandik. Bu eng oson shaklida, demak, o'sha kelgusida sizning demak rejalaringizni, niyatlaringizni bildirish uchun. Chunki u yerda faqatgina ale fe'li bizga kerak bo'lardi. Bu yerda esa albatta bu zamon ancha murakkab. Lekin boshqa tomondan bu zamon juda ham ko'p ishlatiladi va aynan demak tilning har xil registrlarida ishlatilib keladi. Ham familiar, ham soutenu, ham standartida ham. Shuning uchun buni albatta yodlab olish juda ham muhim. Mana qoidani o'qib ko'raylik. Le futur simple se forme à partir de l'infinitif du verbe conjugué en ajoutant les terminaisons est, a, mais on écrit comme A-I-A-S-A, on, est, on, mais on écrit comme O-N-S-E-Z-O-N-T. Ya'ni biz futur simplening o'zagiga, o'zak haqida hozir gaplashamiz, tegishli qo'shimchalarni qo'shish bilan yasar ekanmiz. Je parlerai, je finirai, je partirai. Ko'rganingizdek, biz birinchi guruh fe'li va ikkinchi guruh fe'lini tanladik va uni to'liq oldik. Mana masalan, je parler to'liq oldik, unga tegishli qo'shimchani qo'shdik. Finir bu ikkinchi guruh fe'li oldik to'liq infinitiv shaklida va qo'shimcha qo'shdik. Je partirai uchinchi guruh fe'lini ham oldik, partir fe'lini, unga qo'shimcha qo'shdik. Endi remarque, le verbe en RE perdre un E à la fin. Mana masalan bizda shunaqa uchinchi guruh fe'llari borki, ular RE ga tugaydi. Mana masalan partir turidagi fe'llar qanaqa yasar ekan? Shunchaki to'liq fe'lni o'zini olar ekanmiz. Lekin RE ga tugagan masalan écrire ga o'xshagan fe'llar unda o'si tushib qolar ekan va yana xuddi shunaqa qo'shimchani qo'shib ketar ekanmiz.
D'accord, mana sizlarga to'liq demak shakli. Masalan, parler fe'li men gapiraman kelajakda. Je parlerai, tu parleras, il parlera. Nous parlerons, vous parlerez, ils parleront. Demak, finir. Je finirai, tu finiras, il finira, nous finirons, vous finirez, ils finiront. Mana ko'rganingizdek, shunchaki o'zagini to'g'ri topsangiz, bu yog'iga mana birinchi, ikkinchi guruh fe'llari bir xil tislanar ekan, to'g'rimi? Mana masalan, esingizda bo'lsa, hozirgi zamonda biz judayam qattiq o'zgarishlarni uchratardik. Masalan, birinchi guruh fe'llari o'zgacha, ikkinchi guruh fe'llari o'zgacha, uchinchi guruh fe'llari ham o'zgacha tislanardi. Bu yerda esa bu zamonlarda, masalan, future simple zamonida unaqa bo'lmaydi. Ancha soddaroq, ancha osonroq bo'ladi. D'accord. Bien sûr, il y a les deux verbes les plus importants dans la langue française, c'est le verbe avoir et être, et il faut les apprendre par cœur. Masalan, avoir va être fe'llari hozirgi zamonda qiyin tuslanardi, esinglarda bor. Lekin kelgusi zamonda ular ham hattoki unchalik qiyinchilik tug'dirmaydi. Shunchaki, masalan, avoir fe'lining o'zagini or, ya'ni a u r deb yozamiz, or deb o'qiymiz va xuddi shunaqa birinchi, ikkinchi guruh fe'llarga o'xshab, xuddi o'sha qo'shimchalarni oladi. Ko'rasiz, masalan, j'aurai, tu auras, il aura. Nous aurons, vous aurez, ils auront. Ko'rdingizmi, unchalik qiyin ham emas. Être fe'li ham xuddi shunaqa kelgusi zamonni o'zagi ser bo'ladi, ser deb yoziladi va unga xuddi shunaqa qo'shimchani qo'shamiz. Je serai, tu seras, il sera. Nous serons, vous serez, ils seront bo'ladi. Endi qaranglar, demak shuni bilishingiz kerakki, future simple'ni yasatish uchun faqatgina birgina qiladigan ishingiz bu demak o'sha o'zingizlarni yaxshilab yodlab olishingiz kerak. Mana masalan, avoir fe'lida or, mana j'aurai. Être fe'lida je serai. Envoyer fe'li j'enverrai. Aller fe'li j'irai. Ya'ni aller fe'li uchun bizda ir, ikkita ir. Shu bilan keyin kerakli qo'shimchani qo'shib ketamiz. Venir fe'lida bu viendre. Je viendrai. Courir-da je cours, double R, ko'rasizlarmi? Je courais, je courais. Mourir ham xuddi shunaqa double R bilan. Je mourrai. Faire ham shunaqa, je ferai. Savoir, je saurai. Buni xuddi kara jadvalga o'xshab yodlab olsangiz, oson bo'ladi. Masalan, avoir, j'aurai. Être, je serai. Envoyer, j'enverrai. Aller, j'irai. Mana shunaqaga o'xshab qaytarib yursangiz, yo biron bir masalan eng ko'p ko'zingiz tushadigan joyga yirik qilib, chiroyli qilib, ranglar bilan yozib qo'ysangiz, tez yodlab olasizlar buni albatta. Mana keyingi bu ham hozir sizlarga eng ko'p ishlatiladigan eng zarur fe'llarni berib ketyapman. Pouvoir, je pourrai. Devoir, je devrai. Recevoir, je recevrai. Voir, je verrai. Cueillir, je cueillerai. Vouloir, je voudrais. S'asseoir, je s'assiérai. Falloir, il faudra. Pleuvoir, il pleuvra. Mana masalan, falloir fe'li esingizda bor, bu juda ham o'ziga xos fe'l. U faqatgina bitta shaklda ishlatiladi, ya'ni uchinchi shaxs birli va umuman mana shu il tarjima ham qilinmaydi, kerak degan ma'noda. Mana il faut edi, bu hozirgi zamonda esingizda bormi? Il faut. Masalan, kelgusida kerak bo'ladi degan ma'noda, il faudra. D'accord. Endi albatta bir nechta o'ziga xosligiga e'tiboringlarni tortib ketaman. Mana masalan, le verbe envoyer, voir, pouvoir, courir, mourir la hozir agar e'tibor bilan qaragan bo'lsangiz, ular future simple'ning demak asosida, o'zagida double r olishar ekan. Masalan, j'enverrai, je verrai, je courrai, je mourrai. Yana masalan shunaqa hollar bo'ladiki, après un si conditionnel, on emploie les pronoms de l'indicatif à la place du futur simple. Biz masalan qanaqadir shart, conditionnel qo'ysak, unda fransuz tilida masalan biz sidan keyin faqatgina hozirgi zamon ishlatar ekanmiz. Hattoki biz uni o'zbek tiliga yoki rus tiliga
kelgusi zamon bilan tarjima qilsak ham, masalan, si on me laisse partir, je quitterai Moscou ce samedi. Masalan, agar menga ketishga ruxsat berishsa, ijozat berishsa, men ketaman Moskvaga. Berishsa ketaman. Mana ko'ryapsizlarmi? O'zbek tilida biz ikkalasini ham kelgusi zamonda tisladik. Fransuz tilida esa sidan keyin biz présent ishlatamiz. On me laisse, ya'ni hozir berishsa, ruxsat berishsa, je quitterai faqatgina asosiy gapda biz future simple'ni ishlatamiz. Bu qoidani yaxshilab yodlab oling. Lekin albatta bu qoidaga yana alohida dars qilib, yana mashq qilamiz. D'accord. Endi misollarni ko'ramiz. Je verrai ce film la semaine prochaine. Tu pourras partir dans 5 minutes. Il aura la possibilité de prendre part à ce concours. Nous serons contents de vous voir chez nous à la campagne. Vous saurez les résultats les premières. Ils voudront venir dans une heure. Demak, xuddi shunga o'xshatib, gaplar tuzishga urinib ko'ring. Men sizlarga bergan fe'llarni hammasini, demak, 3 ta shaxsda va 2 ta sonda tuzlab ko'rishni ham unutmang. Endi esa forma negativni qarab chiqamiz. Bu yerda ham unchalik hech qanaqa qiyinchiliklar yo'q, chunki future simple bu bitta fe'ldan iborat bo'lgan zamon bo'lgani uchun shunchaki biz inkor qismchalarni ikkita tomondan qo'yamiz. Har doimdagi qamrab oladi ikkita tomondan. Je ne parlerai pas. Tu ne parleras pas. Il ne parlera pas. Nous ne parlerons pas. Vous ne parlerez pas. Ils ne parleront pas. Ya'ni men bu haqida gapirmayman. Va hokazo. Finir. Je ne finirai pas. Tu ne finiras pas. Il ne finira pas. Nous ne finirons pas. Vous ne finirez pas. Ils ne finiront pas. Ya'ni men buni tugatmayman. Mana masalan, men bu ishni dushanbagacha tugata olmayman degan ma'noda. Je ne finirai pas cette affaire ou bien ce dossier jusqu'à lundi. Endi avoir fe'li o'ziga xos nima uchun? Chunki o'zida nimadan boshlanadi? Unlidan. Shuning uchun bu fe'l va unga o'xshagan, ya'ni unlidan boshlangan fe'llar har doimdagi nni o'si tushib qoladi va apostrof qo'yib ketamiz. Je n'aurai pas, tu n'auras pas, il n'aura pas, nous n'aurons pas, vous n'aurez pas, ils n'auront pas. Être esa hech qanaqa qiyinchilik tug'dirmaydi. Je ne serai pas, tu ne seras pas, il ne sera pas, nous ne serons pas, vous ne serez pas, ils ne seront pas. Mana endi inkor shakliga ham bir nechta exemplelarni qarab ko'ring. Je ne verrai pas ce film la semaine prochaine. Tu ne pourras pas partir dans 5 minutes. Il n'aura pas la possibilité de prendre part à ce concours. Nous ne serons pas contentes de vous voir chez nous à la campagne. Vous ne saurez pas les résultats les premières. Ils ne voudront pas venir dans une heure. O'zingiz ham gaplarni shunaqa inkor shakliga qo'yib va fe'llarni inkor shaklda ham tislashga harakat qiling. D'accord. Endi sizlarga bir nechta mashq taqdim qilaman. Qo'ng'iz ichidagi fe'llarni ochib, future simple zamoniga qo'yib chiqing. Je chantais une chanson en espagnol. Chanter bu birinchi guruh fe'li esingizda bor. Birinchi guruh fe'llarni biz to'liq olamiz. Ya'ni ularni qanaqadir alohida shakli bo'lmaydi. Tu achetais un nouvel appartement le mois prochain. Acheter ham birinchi guruh fe'li. Ya'ni uni ham shunchaki to'liq olasiz va tegishli qo'shimchani qo'shasiz. Nous finir le travail demain l'après-midi. Finir fe'li ham ikkinchi guruh fe'li. Bu ham hech qanaqa muammo tug'dirmaydi. Shunchaki infinitiv shaklini olib, tegishli qo'shimchani qo'shib ketamiz. Le chef cuisinier établir un menu pour la semaine. Bu ham xuddi shunaqa va il dormir demain toute la journée. Dormir fe'li 3-chi guruh fe'li bo'lsa ham, lekin u ham xuddi shunaqa aynan to'liq infinitiv shaklida olinadigan fe'llarga kiradi. Endi xuddi shunaqa mana qaranglar, esingizda bo'lsa,
hozir yaqinda ham eslatgan edim. Biz sizlar bilan futur immédiat, ya'ni futur proche zamonda ham o'rgangan edik. Mana aynan bu yerda qo'vsi ichida fe'llar o'sha zamonda tislangan. Nima uchun? Chunki masalan, og'zaki registrda, ya'ni familiyada fransuzlar ko'pincha futur simple o'rniga futur proche ishlatishni afzal ko'rishadi. Chunki bu qulayroq, osonroq, tezroq. Lekin biz masalan standart shaklda gapirsak, albatta uni futur simple'ga qo'yishni ham bilishimiz kerak. Bu unchalik qiyin emas, o'zingizni sinab ko'ring. Je ne vais pas confondre ces deux numéros de téléphone. Je vais m'asseoir au fond de la salle. Ce jeune couple va acquérir un appartement dans le quartier de la Bure. Il y a une fuite, nous allons prévenir le plombier. Ya'ni bu yerda albatta yaqinda, tez orada bo'ladigan harakatlar bildirilgan yoki aksincha rejalar ham bo'lishi mumkin. Biz faqatgina shu fe'llarni futur simple'ga aylantirib qo'yib chiqishimiz kerak. Va yana xuddi shunaqa yana bir nechta gap. Mon cousin Farid va s'inscrire à la faculté de sciences. Vous allez prendre une perceuse pour fixer le triangle de rideau. Dans le navette spatiale, les cosmonautes vont vivre une expérience exceptionnelle. Cette imprimante va reproduire le courrier en plusieurs exemplaires. Endi esa yana bitta mash, ya'ni qaysi holda biz esingizda bo'lsa futur proche ham biz aynan ma'nolarini o'tgan edik. Bugun esa futur simple ma'nosini o'tdik. Shuning uchun bu gaplarda siz tanlashingiz kerak. Aynan qaysi zamon bu yerda ko'proq mos keladi. Masalan, attention, tu vas tomber yoki attention, tu tomberas. Vite, vite, Michel. Vite, vite, Michel va arriver. Ou bien, vite, vite, Michel arrivera. Qaysi biri ko'proq mos keladi? Quand je vais être grand, je vais travailler dans l'informatique. Ou quand je serai grand, je travaillerai dans l'informatique. Attention, tu vas la talle, tu t'auras mal. Attends, arrive, je vais t'aider, t'aidera. Lequel vous choisissez? C'est l'heure. Il va falloir ou bien faudra se préparer. Quand ils vont avoir ou bien auront leur diplôme, ils vont travailler ou bien travailleront. Dépêche-toi, nous allons manquer. Ou bien nous manquerons le train. Qaysi biri to'g'riroq? Demak, buni ko'chirib, demak, oldingi darslarimizni topib, futur proche o'tgan mavzuyimizni topib, yana bir marta qarab, o'zingizni sinab ko'ring. D'accord. Hozir esa men sizlarga au revoir deb qolaman. Madame